Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. Sirdaryolik o'zbek yo'llar yopiq bo'lgani uchun Rossiyadan velosipedda O'zbekistonga kelmoqda. Bayram munosabati bilan xalq uchun 3 kun tekin bo'ldi. Tezkor. Yerga asteroid yaqinlashmoqda. U ko'p qavatli uy kattaligida. Sentyabrdan O'zbekiston uchun chegara ochiladigan bo'ldi. Barselona Messini sotishga rozi bo'ldi. Prezident Belarusdagi vaziyatni 2-chi jahon urushi boshlanishiga qiyosladi. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti dasturimiz davomida. Sirdaryolik o'zbek yo'llar yopiq bo'lgani uchun Rossiyadan velosipedda O'zbekistonga kelmoqda. Bu ham yurtimiz bir oydan beri yo'lda ekan. Eng qizig'i velosipedda o'zi bilan og'ir yukli prinsipni ham olib kelmoqda. Yo'llardagi o'zbeklar shu vatandoshimiz O'zbekistonga yetib kelishi uchun imkoningiz bo'lsa yordam beringlar. Yo'g'e, voy maladiz. Necha kirgansiz? 52 ya. Nega teni bultan chiqdingizmi yo'lga? Uyga olib ketyapsizmi bularni? Voy maladiz, bir teplardi, maladiz. Kulishlar nima bo'lsa? Voy maladiz, bularni qarang chiroyli qilib. Nimalarni oldingiz? Oho. Bar yangi narsa-yu. Nomer qada olmayapsiz-da bunga. Ismingiz kim? Rustam akamim. 52 ga kirdingizmi? Assasda zerpas ham. Salatka, ismali mishota, qurolam bor kerak edi. Ha, maladiz. Shoshilmasdan assasda boramiz-da, qad ras chegara ochib qo'yamiz. Troyskiy bilan ketmoqchimisiz? Maladiz. Qozog'istondan ketasiz endi. Xudo xolasa kuzgacha, sovuq, salqingacha kirib borasiz. Avgust oxirigacha kiramanmi? Dam olib, dam olib. Ha, shoshilmasdan joy yo'q. Sirdaryo odamman dedingizmi? Maladiz. Avvelikni qayerdan oldingiz? Ha? Oris. Voy maladiz. Men siz o'ylayapman, Makabdullaga ketyaptimikin deyapman. O, netta ko'rdim, men qizil palasaliga to'xtamadim. Kim bekka o'tib to'xtadim-da men. Nima qiling? Yuklang Chelyabinga chop ketaman mashinaga. Yuklaymizmi mashinaga? Pustpoy mashinam Chelyabinga chop ketaman. 150 km bor-da endi, 200 km. Yo, men yordam beraman. Agar xohlasangiz, KAMAZga yuklaymiz. KAMAZga yuklaymiz, olib ketaman. Davay, keling. Naqa bir chekib oling. Yo'g'e. Otingizga aytmadingizmi? Bu balonlarni yangi olib, tashlab yuborish kerak edi. Hech kim bilmaydi. Yo'g'e. Maladi, o'zing pritsepti. Telefoningiz zvonoy bo'layapti. Telefoningiz zvonoy bo'layapti-da. Orislar. Ha. Ye, oris ayolam bor bu yerda. Olib ketmayapsiz-da O'zbekistonga. Sentyabrdan O'zbekiston uchun chegara ochiladigan bo'ldi. Joriy yilning 1-sentyabrdan boshlab O'zbekiston fuqarolari Qirg'izistonga hududiga turli cheklovlarsiz kirishi mumkin bo'ladi. Qirg'iziston Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston COVID-19 bilan bog'liq sanitariya-epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan mamlakatlar ro'yxatiga kiritiladi. Qirg'iziston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligining O'zbekistonda COVID-19 koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq epidemiologik vaziyatning o'zgarishi to'g'risidagi axborot xatiga muvofiq 2020 yil 1-sentyabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi koronavirus infeksiyasining pasayishi va epidemiologik vaziyatning barqarorlashuvi kuzatilgan xorijiy mamlakatlar ro'yxatiga 32-chi o'rinda kiritiladi, deyiladi qo'shni mamlakat Sog'liqni saqlash vazirligi xabarida. Tezkor. Yerga asteroid yaqinlashmoqda. U ko'p qavatli uy kattaligida. Ehtimoliy xavfli 2011 Astor asteroidi 1-sentyabr kuni yerga yaqinlashadi. Bu haqda NASA xabar qilmoqda. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, asteroidning yerga yaqinlashishi Moskva vaqti bilan soat 19:12 daqiqada kutilmoqda. Osmon jismining kattaligi 22 metrdan 49 metrgacha yetadi. U sayyoraga 120 000 km atrofidagi masofada yaqinlashdi. Bu yerdan oygacha bo'lgan masofadan 3.2 marta qisqaroq. Yerdan oygacha bo'lgan masofa 384 000 km tashkil etadi. Asteroidning tezligi soniyasiga 8.16 km tashkil etadi. 2011 Astor asteroidi 2011 yil 2 martda kashf etilgan. U Apollon guruhiga mansub. Bayram munosabati bilan xalq uchun 3 kun tekin bo'ldi.
Toshkent metropolitenida harakatlanish 31 avgust hamda 1-2 sentyabr kunlari bepul bo'ladi. O'zbekiston transport vazirligining xabar berishicha Mustaqillik bayrami munosabati bilan shunday qarorga kelingan. To'yga to'yona bilan deganlaridek Toshkent metropoliteni ham bayram kunlari yo'lovchilar uchun munosib tuhfa hozirladi. Jumladan bayram kunlari, ya'ni 31 avgust hamda 1-2 sentyabr kunlari yurtdoshlarimiz jamoat transporti gultoji bo'lgan metrodan bepul foydalanishlari mumkin deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, bugundan Toshkent metropoliteni yangi yerusti halqa yo'lining Do'stlik 2 bekatidan Qo'yliq bekatigacha bo'lgan qismida harakat yo'lga qo'yildi. Barcelona Messini sotishga rozi bo'ldi. Angliyaning Manchester City klubi Barcelona'ni Lionel Messi'ni sotishga ko'ndirdi. Bu haqda Mirror nashri xabar berdi. Barcelona Messi'ni 280 million eurodan kam summaga qo'yib yubormoqchi emas. Shuningdek, 134 million euro va shaharliklarning 3 o'yinchisi evaziga ham kelishuv tuzilishi mumkin. Taxminlarga ko'ra, bular Jesus, Garcia va Bernardo Silva bo'ladi. Messi'ning Barcelona bilan shartnomasida belgilangan 700 million euro badal to'lashi belgilangan, ammo bu summa amal qilmaydi. Eslatib o'tamiz, Barcelona Chempionlar Ligasining chorak finalida Bavariyaga 2-8 hisobida mag'lub bo'ldi. Qaqshatqich mag'lubiyatdan keyin klub bosh murabbiyi Kike Setien iste'foga chiqarildi. Klubga niderlandiyalik mutaxassis Ronald Koeman bosh murabbiy bo'ldi. U Messi bilan alohida suhbatlashganda, hujumchi endilikda klubda alohida mavqega ega bo'lmasligini aytgan. Shundan so'ng Messi jamoadan yig'ib ketish harakatiga tushib qoldi. Prezident Belarusdagi vaziyatni 2-chi jahon urushi boshlanishiga qiyosladi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko mamlakatning g'arbiy chegarasida yuzaga kelgan vaziyatni 2-chi jahon urushining boshlanishiga qiyosladi. Bu haqda Interfax xabar berdi. Prezident vaziyatni 2-chi jahon urushining boshlanishiga Sovet armiyasini aralashgani va natijada tajovuzni qaytarishga tayyor bo'lmaganiga qiyosladi, deyiladi xabarda. Belarus yetakchisi g'arbiy chegaradagi Grodnoga harbiylar joylashtirilganligini ma'lum qildi. Men tarixni yaxshi o'rganganman va bilaman, shu sababli xulosalar qilaman. Men uchun 2-chi jahon urushining boshlanishi dars bo'lgan. Shu sababli men armiyaning yarmini to'liq jangovar shay holatga keltirishga va ular bizning marvardimizga qaramasliklari uchun Grodnoga joylashtirib, uni qurshab olishga majbur bo'ldim, degan Lukashenko. Ma'lumot uchun, 9 avgust kuni Belarusda prezidentlik saylovi bo'lib o'tdi. Unda 8.1% ovoz to'plagan amaldagi davlat rahbari Aleksandr Lukashenko g'alaba qozondi. Minsk va boshqa shaharlarda Lukashenko va saylov natijalariga qarshi norozilik namoyishlari boshlandi. Shundan beri har kuni prezidentdan norozi odamlar namoyishga chiqyapti. Belarusda namoyishlar ortiqcha to's-to'polonlarsiz bo'lyapti. Bizda hozircha shular. Dasturimizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.